yoqilgan niyat qilib shamda jodugarlik dastidan vafot etganligini isboti. Yana bitta shamimizda 81 soni ko'rinib turibdi. U shamda bu bemorni shifo topishi uchun qilingan va zarar ko'rgan raqamlardan tiklanish raqamlarini holati isboti bilan chiqqan. Bundan tashqari nonlarni ham kulib turgan, ham yig'lab turgan fotosuratlari bor. Bundan tashqari koronavirus bo'lgan o'limdan saqlab qolingan ayolni ham bo'g'zidan olingan ziyonlarni ko'rinib turgan fotosi bor. Bundan tashqari yana ana shu tuxum fotosuratida pishirilgan ovqatga yetib kelgan ziyonlar koinotdan odamlarning hayotiga zarar yetkazishi haqida o'zini ko'rsatibdi. Xuddi shunday yuzi yaltiroq, ichi qaltiroq kartoshka ham kesib ko'rsatilgan, ichidan chirigan, yuzi yaltirab o'tiribdi, ammo unda ziyon borligi bilinmaydi. Inson ham xuddi shu kabi bu fotosuratimizda insonning ichidan chiqarilgan ziyon, ana o'lik ziyon bo'lgani uchun, bachadondan chiqarilgani uchun, oddiy rizqdan kelgani uchun rizqlar bilan qaytarma qilingan. Bundan tashqari ana bu shamda ham ko'rinib turibdi. Cherib, skelet, o'lik surati fotosi bor. Ana u ham o'zini namoyon qilgan. Bundan tashqari odamni boshida ham ziyon bor bo'lsa, yo ichida bo'lsa, sushnis degan narsalar bo'ladi. O'sha ziyonlarni do'ppayib turib, yo basharasini ko'rsatib turgan holatlarini e'tibor bilan qarasangiz ko'rinadi. Bu yerda isida ko'rinib turibdi bosh suyak, cherib. Bu yakson sarson ruhlarni ko'rinishini isboti bu. Bundan tashqari rizqlarga kelgan ziyonlarni ko'rinishini e'tiborli bo'lsangiz agar yeyilmasligi kerak. Yeyilgandan keyin o'z ta'sirini, ziyonni albatta ko'rsatadi va natijasini ko'rsatadi. Bu tarvuz fotosuratida yeyilgandan so'ng tarvuz oyoqda jarohat olinib, o'sha travma oldindan koinotga tikilgan, ilohiyotda qaytarma qilingan va bu odamni saqlab qolingan.